Barchaga salom, sizlar bilan Xon Official. YouTube'da blogger borki kanalini monetizatsiyaga ulashni xohlaydi. 2023-yilga kelib YouTube monetizatsiya qonunlarini katta o'zgartirishlar kiritib yubordi. Ya'ni endilikda siz YouTube kanalingizni 2 bosqichli monetizatsiyaga ulashingiz kerak bo'ladi. Birinchisida sizga kanalingizga kamida 500 ta obunachi va 3000 soat prosmotr yoki 3 million shorts prosmotrlari. İkincisi esa 1000 ta obunachi va 4000 soat prosmotr yoki 10 million shorts prosmotrlari kerak bo'ladi. Birinchi bosqichda muvaffaqiyatli o'tsangiz, sizga sponsorstva, ya'ni boshqa kanallarga moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlab homiylik qilish, shundan boshqa blogerlar ham sizga homiylik qilishi mumkin bo'ladi va yana super chat va YouTube xaridlar, ya'ni YouTube shopping sizga beriladi. Super chat bu jonli efir qilayotgan vaqtingizda tomoshabin chatida super chat hosil bo'ladi. Agar tomoshabin super chatga o'tib, super stikerlar orqali chatda sizga donat qilsa, o'sha donat hammani yozgan yozuvlaridan alohida ajralib turadi. YouTube shoppingda esa siz faqat ekraningizda ko'rib turgan internet do'konlarda magaziningiz bo'lsagina o'sha do'koningizni YouTube kanalingiz orqali xuddi reklama berganga o'xshab sotishingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi shartni bajarsangiz siz to'g'ridan-to'g'ri videolaringizga va shortslaringizga reklama ola olasiz. Ya'ni 1000 ta prosmotr va boshqa funksiyalar orqali YouTube'dan pul ishlashni boshlaysiz. Va albatta mana shuncha ishni qilish uchun biz YouTube'ga ariza tashlashimiz kerak bo'ladi. Hozirgi videoda biz sizlar bilan birinchi bosqichdan o'tgan YouTube kanalimizni ariza topshirishni qanday qilib bajarish kerakligi haqida gaplashamiz. Mana do'stlar, agarda siz birinchi bosqichdan muvaffaqiyatli o'tgan bo'lsangiz, unda sizni tabriklaymiz va bizda birinchi qilgan ishimiz pastdagi podach zayavka tugmasiga bosish bo'ladi. Tugmaga bosishimiz bilan bizga 3ta qadam ko'rsatiladi. Birinchi qadamda siz, ya'ni monetizatsiya qonun qoidalari bilan tanishib chiqasiz. Ikkinchi qadamda esa kanalingizni AdSense ga ulash uchun ariza yuborasiz. Uchinchi qadamda esa do'stlar, kanalimiz monetizatsiyaga ulanganligi haqida YouTube buni tekshirib chiqadi. O'sha tekshiruv bo'lgungacha javobini kutishimiz kerak bo'ladi. Demak, bizda birinchi chiqilgan ish, birinchi qadamdagi machach tugmasiga bosish. Hamda bizga quyidagi oyna chiqadi. Ya'ni bu yerda esa do'stlar, monetizatsiyaning barcha qonun qoidalari va shartlari ko'rsatib chiqilgan. Maslahatimiz belgilab olib, Google Perevod chiqdimi? O'zbekchaga tarjima qilib o'qib chiqing bu yerda. Sizga kerakli barcha ma'lumotlar hammasi shu yerda yozilgan bo'ladi do'stlar. Iloji boricha keyingi videolarda mana shu yerdagi barcha qonun qoidalarini batafsil tushuntirib berish haqida video tayyorlashga harakat qilamiz. Agarda hammasini o'qib chiqqan bo'lsangiz, eng oxiridagi "Я принимаю основные условия"ga pitchi qo'yib, "Принято условия"ga bosamiz va 5-10 soniya kutib turganimizdan so'ng birinchi qadamimiz bizga "Выполнено", ya'ni bajarildi deb yozilgan bo'ladi. Ana endi ikkinchi qadamga o'tsak ham bo'laveradi. Bizda ikkinchi qadam bu kanalimizni AdSense ga ulash. Nachay tugmasiga bosamiz va bizga quyidagi oyna kelib chiqadi. Ya'ni sizda AdSense akkaunti bormi degan. Biz mana bu yerdan esa do'stlar, "U menga net" akkauntini belgilashimiz kerak bo'ladi. Agarda sizda AdSense akkauntingiz bo'lsa, o'sha akkauntni terib kirsangiz bo'ladi do'stlar. Maslahatim, "U menga net" qilib boshidan ochgan yaxshi. Hamda biz ana endi pastdagi prodalji tugmasiga botishimiz kerak bo'ladi. Hamda quyida chiqqan oynadan biz akkauntimizni belgilashimiz kerak bo'ladi. Va alohida ahamiyat bering, o'sha akkauntingiz sizga Google AdSense'dan ro'yxatdan o'tmagan bo'lishligi kerak. Va do'stlar, ko'rib turganingizdek, biz Google AdSense'ni registratsiyasiga kirdik. Bu yerda bizni danilarimiz bo'ladi. Ya'ni agarda sizda chiqmagan bo'lsa, unda siz hammasini ro'yxatga kiritishingiz kerak bo'ladi. Va oxirida "Принят связь"ga bosishingiz kerak bo'ladi. Va do'stlar, biz Google AdSense ga o'tamiz hamda bizga informatsiya klienti bo'limi kelib chiqadi. Bu yerda birinchi narsa bu tip account, ya'ni fizическое лицо, ya'ni bu личный аккаунт degani bo'ladi. Pastda наименование и адрес, ya'ni mana shu bo'limga biz uyimiz manzilini to'g'ri kiritishimiz kerak bo'ladi. O'ng tomondagi qalamchaning ustiga bir marta bosamiz va bu yerdan
ma'lumotlarimizni o'zgartirishimiz yoki boshqa yerdan noldan yozishimiz kerak bo'ladi. Birinchisi email degan joyga albatta familiya ismimizni yozamiz. Xohlasangiz familiya ismingizni yoki bo'lmasam kanalingiz nomini yozib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Lekin bergan maslahatimiz ism familiyangizni yozing. Keyin esa Pervaya Staraka adres degan joyingizga uyingiz manzilini yozishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bunda tumanni yozasiz hamda qishlog'ingiz nomini va ko'changiz nomi va uyingizning raqamini yozishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchisi bu Futare Staraka adresiga hech nima yozmaymiz. Ya'ni bu ikkinchi yashash manzilimiz bo'ladi. Bizga hozircha bittasi ham yetib ortadi. Faqatgina Pervaya Staraka adresi deganki, mana shu narsalarni yozishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchisi bu indeks. Indeks bu pochtamiz. Indeksi ya'ni YouTube'dan bizga xat yuboriladi. Monetizatsiyaga to'liq ulanganlik haqida hamda o'sha xat mana shu indeksga yuboriladi, ya'ni pochtaga. Agarda o'zingizning pochtangizni bilmasangiz, o'ng tomonda dumaloqchaning ustiga mishkani olib kelsanglar, sizga bitta bo'lim ko'rsatadi. Ya'ni o'zingizning pochtangizni bilmasangiz, quyidagi bo'lim orqali bilib olasizganing ustiga bosasiz hamda sizga pochta.uz O'zbekiston pochtasi ochiladi. Hamda quyida chiqib kelgan oynadan biz adresa dastlabkini belgilaymiz hamda hamma qayerda yashashimizni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Hamma mahallamizgacha ko'rsatganimizdan so'ng poyst tugmasiga bosishimiz bilan bizga pochta va indeks ko'rinadi. Hamda biroz pastda esa sizning yashash manzilingiz hammasi ko'rsatilgan bo'ladi. Hamda bu yerga ortga qaytamiz. Indeks degan joyga xuddi o'sha 6 raqamli kodni yozishimiz kerak bo'ladi. Undan so'ng pastda yashagan shahringizni yozib qo'yasiz. Ya'ni misol uchun Toshkent viloyati desangiz, unda qaysi shahar bo'lsa o'sha, misol uchun Yangiyo'l yoki Gulbahor va albatta oblast degan joyga yashayotgan viloyatingizni yozishingiz kerak bo'ladi. Qaysi viloyatda yashasangiz, xuddi o'sha viloyatni yozib qo'ying. Bu yerga hammasini maslahatimiz o'zbek tilida yozishga harakat qiling, ingliz tilida yoki ruschada emas. Sababi YouTube bizga xat yuborganda quyidagi pochtaga yuboradi. O'sha pochtaga mana shu bizni dalillarimiz ko'rinadi. Ya'ni qayerda yashashimiz. Agar ingliz tilida yozib qo'ygan bo'lsangiz, pochtadagi odam bu yerga hech nimaga tushunmasligi mumkin va sizga yetkazib bera olmasligi ham mumkin bo'ladi. Hammasini qilib oldik. Ana endi oxirgi qilingan ishimiz eng pastdagi Отправить tugmasiga bosamiz. Bizda ikkinchi qilgan ish telefon nomerimizni kirgizishimiz kerak bo'ladi. Bu yerga tepasiga telefon nomerimizni yozamiz va pastdan o'sha nomerga SMS kelishini yoki video vizit o'sha telefon qilishlarini so'raymiz. Bu yerda xohlaganingizni qilishingiz mumkin. Agarda tekstovoy sapshini kelsin deb tekstga belgilab Отправить'ga bosganingizda sizda xatolik kelsa, unda голосовой vizitga tanlashingiz kerak bo'ladi. Hamda sizning telefoningizga Amerikadanmi telefon qiladi, hamda sizga kodni aytadi. Albatta kod rus tilida aytadi, sababi biz rus tilidan foydalanadigan bo'lamiz. Agar siz saytdan ingliz tilida foydalanadigan bo'lsangiz, sizga inglizchada aytadi, lekin afsuski o'zbekchada aytmaydi. Nomerni kiritamiz hamda Отправить tugmasiga bosamiz. Hamda do'stlar, biz перенаправление на YouTube, ya'ni YouTube kanalimizga avtomatik tarzda yuborilamiz. Hamda YouTube kanalimizga o'tamiz va bu yerda biroz kutib turganimizdan so'ng ikkinchi qadamimiz bizga выполняется, ya'ni bajarilmoqda bo'limi hosili bo'ladi. Ya'ni biz Google AdSense'ga ariza yubordik. Google xodimlari arizamizni tekshirib chiqadi. Agar uni ma'qul deb topishsa, bizga выполнение bo'limi hosil bo'ladi. Agarda ma'qul topilmasa, bizga atkaz qilib yuboradi. Agarda atkaz qilingan bo'lsa, siz boshqatdan kiritishingiz kerak bo'ladi. Atkaz bo'lishiga sabablar eng asosiysi yashash manzilingizni noto'g'ri kiritganingiz bo'lishi mumkin. Mana shu narsaga qattiq e'tibor bering. Agarda umuman siz AdSense'ga ulanmayotgan bo'lsangiz, YouTube'ga kirib, videolarni ko'rib chiqing, ya'ni AdSense'ga qanaqangi manzil kiritish kerakligi haqida. Bundan javob uzog'i 5-6 soatda kelishi mumkin, lekin bu yerga 2-3 hafta deb yozib qo'yilgan. Agarda bu sizning ishingiz cho'zilib ketsa va har soatda mana shu monetizatsiya bo'limiga kirib turing, agarda mana shu yerda выполнение bo'limi hosil bo'lgan bo'lsa, unda sizni tabriklaymiz. Arizangiz Google qabul qildi va eng asosiysi endi YouTube sizni kanalingizni ko'rib chiqadi. Ana endi esa do'stlar, YouTube bizning kanalimizdan nimalarni ko'rishini gaplashib chiqamiz. Birinchi o'chirda kanalimiz mavzusini tekshirib chiqadi, ya'ni kanalimizda bitta mavzu tanlangan bo'lishi kerak. Agarda kompyuter mavzusini tanlagan bo'lsa, unda faqat kompyuter. Agar yangiliklar bo'lsa, yangiliklar, nima deb bo'lsa ham, o'sha faqatgina bitta mavzuda ketishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchi tekshiradigan narsa eng ko'p prosmotr bo'lgan videolarimizda tekshiriladi va uchinchisi eng oxirgi yuklatgan videolarimizga va undan so'ng
qaysi videomizda eng ko'p prosmotri soatini yig'ayotgan bo'lsa, o'sha videolarimizni ko'rib chiqadi. Hamma videolarimizni ko'rib chiqmaydi, sababi YouTube'ni hamma videolarni ko'rib chiqishga vaqti yo'q. Mana shularga e'tibor bergan holda quyidagi videolaringizga yaxshilab e'tibor bering va eng asosiysi, videolaringizning hech qaysi birida avtorlik huquqi bo'lmasligi kerak. Agarda bir dona bo'lsa ham, YouTube buni atkaz qilib yuboradi. Agarda bo'lsa, o'sha videoni maslahatim o'chirib tashlang yoki nimadir qilib bo'lsa ham o'sha avtorskiy pravani yo'q qiling. Agarda bundan oldin sizga qaysidir videongizga avtorskiy prava tushgan bo'lsa, uni o'chirib tashlasangiz sizning avtorskiy prava o'chadi, lekin kanalni Tvorchiy studiyada narushenie tushgan degan bo'lim chiqib turaveradi. U hech qachon o'chib ketmaydi, lekin sizga hech qanday zarar ham tegmaydi. Bu narsa YouTube atkaz qilib olishiga sababchi bo'la olmaydi. Agarda videoda avtorlik huquqi video hali ham turgan bo'lsa, unda YouTube monetizatsiyani sizdan yo'q qilib yuborishi mumkin bo'ladi. Ana endi esa do'stlar, YouTube kanalimiz monetizatsiyaga ulangandan so'ng Tvorchiy studiyada bizga beriladigan yangi funksiyalarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi albatta Tvorchiy studiyadan analitika bo'limiga o'tib qaradigan bo'lsak, tepada bizga dohod bo'limi hosil bo'ladi hamda mana shu dohod bo'limidan YouTube kanalingizga tushayotgan pullarni ko'rib turishingiz kerak bo'ladi. Albatta, birinchi bosqichda sizga kanalingizga hech qanday pul tushmaydi. Pul tushishi uchun YouTube kanalingiz ikkinchi bosqichdan o'tishi kerak bo'ladi. Keyingi narsa bu avtorlik huquqi, ya'ni instrument poiska совпадения deyiladi rus tilida, ya'ni bu sizni videolaringizni kimdir shunchaki skachat qilib olib, o'zini nomidan qo'yib yuborsa, siz mana shu joydan uni videosiga YouTube ga jaloba tashlasangiz mumkin bo'ladi va u YouTube sizni ko'rib chiqadi. Agarda rostdan ham xuddi sizning videoingizni tikkasiga chopgan bo'lsa, o'sha muallifga taqiq berish yoki umuman ban berib yoki akkauntini butunlay yopib yuborish ham mumkin bo'ladi. Keyingisi albatta bu monetizatsiyaga o'tamiz hamda bizga VStyle partnyori YouTube, ya'ni siz YouTube hamkorlik dasturiga ulandingiz degan bo'limlar hosil bo'ladi. Boya aytib o'tganimizdek, bizga sponsorstva va supers bo'limi, ya'ni super chatlar ochiladi hamda bizga va bizni sal pastroqda YouTube'dan qanaqangi pul ishlashimiz, YouTube'dan bizga qanaqangi pul tushishlari haqida ma'lumotlar kelib chiqadi. Va so'ng esa eng pastdagi fanateka bo'limida, ya'ni creator music bo'limi hosil bo'ldi. Ya'ni bunda o'sha bizga bepul taqdim qilinadigan qo'shiqlarni egalarini maxsus qo'shiqlarini to'g'ridan-to'g'ri topib ko'rishimiz mumkin bo'ladi va mana bu yerda siz pullik tekin musiqalarni ham va bu yerda siz mualliflarning pullik qo'shiqlarini ham sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Eng arzoni bu 1 dollardan albatta 20 dollargacha bo'lar ekan. Mana do'stlar, videom ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. YouTube'da TikTok kanalingizni monetizatsiyaga ulanishini xohlasangiz, unda albatta YouTube'da ko'proq aktiv bo'ling, ya'ni ko'proq videolar chiqarib turing va albatta videolaringiz previewlarga ham e'tibor bering. Shu o'rinda esa do'stlar, mobodo sizlarga dizayn xizmatlari kerak bo'lgan bo'lsa, ya'ni preview tayyorlantirmoqchi bo'lsangiz, unda biz sizga o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Telegram kanalimiz orqali siz biz tayyorlayotgan ishlarni ko'rib borasiz va o'zingizga yoqsa preview zakaz berishingiz mumkin bo'ladi. Videomiz sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang deb qolardim. Sizlar bilan Xon Official kanali bo'ldi. Bizni tanlaganingiz uchun rahmat.